Barchaga salom alaykum. Sizlar bilan King Vlogs kanali. Bugungi videoda qanaqa qilib tekinga stars olishni ko'rsatib o'taman. Uning uchun Telegramda Mover admin deb yozib olamiz. Mover pastki chiziqcha admin. Va mana shu kanal kiradi va bu yerdan Stars Game bot ustiga bosamiz. Va bu yerda biz oddiygina reklama tomosha qilib Stars yechib olsak bo'ladi. Ya'ni birinchisida referral shart emas, keyingisida 30 ta reklama ko'rasiz va 6 ta referral chaqirasiz. Xo'p do'stlar, bunda yechib olgan starslarimizni hozir sizga ko'rsataman. Mana do'stlar, mana shu profildan kelgan Mortal X degan. Mana hozir profilni ko'rsataman. Mana shundan kelgan, mana hadya yuborgan bizga 15 ta stars. Xullas, ikkinchi botga o'tamiz. Ikkinchi bot Stars Maki oddiygina vazifalar bajarib, undan yechib olsak bo'ladi. Ya'ni mana buni ustiga bosamiz. 15 eng uzog'i bir kun ichida bizga starslarimiz keladi. Eng uzog'i. Hozir sizga bundan yechib olgan starslarimizni ko'rsataman. Mana do'stlar, biz bundan yechib olganmiz. Mana juda ham 3 marta yechib olgan ekanmiz. Bu 100% to'laydi mana shu profil. Ya'ni xullas botda ishlashingiz mumkin. Xullas 3-botga o'tamiz. 3-bot, bu botni ko'pchilik bilishi mumkin. Patrick Stars bu 100% to'laydi. Oddiygina vazifa bajarib pul ishlashimiz mumkin. Stars ishlashimiz mumkin. Bu 2 daqiqada tashlab beradi. Ya'ni auto to'lov. Hozir sizga ko'rsataman. Men yechib olganman. Hozircha balansimda yeta olmas ekan. Hozir yechib olganimni ko'rsataman. Mana do'stlar, bizaga tashagan. Yana bizaga 25 ta stars tashlab bergan. Bu 100% to'laydi. Xullas 4. Xullas keyingi botga o'tamiz. Xullas keyingi botga o'tdik. Bu bot ham 100% to'laydi. Bu yerda oddiygina har bitta referalga 3 tadan stars beradi. Minimal yechish 15 ta stars. Bu yerda Vivo Zvezda yana bosamiz va o'zimizga kerakli bo'lgan starsni yechib olamiz. 3 ta do'st taklif qilib yechib olsangiz bo'ladi, ya'ni promokod orqali. Xullas sizga yechib olgan hozir ko'rsataman. Xullas mana Ko'kiga бесплатный Zvezda mana 25 talik tashlab bergan. Xullas mana ko'p tashlab bergan menga bu. Ya'ni Pando Stars botdan olganman. Hozir Cookie Gift bot. Xullas barcha botlar opsiyani va kommentariyada bo'ladi. Xullas oxirgi bot sizlarga ham ko'rsatib o'taman. Bu bot ham to'lovda. Xullas oxirgi botimiz bu ham oddiygina vazifalar bajarib referral ham taklif qilsak bo'ladi. Xullas sizlarga bu bot 100% to'laydi. Mana sizga uni opsiyani va kommentariyada barcha botlar silkasi bo'ladi. Xullas yechib olgan hozir sizga ko'rsataman starslarni. Mana do'stlar, biz yechib olganmiz. Mana tashlab bergan. Xullas videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Va videoda qolib ketgan botlar bo'lsa kommentariyada yozib qoldiring. Barchaga xayr, sog' salomat bo'ling.